Bugun shu oilaning baxtli kunlari yanada fayzli, mazmunli, jo'shqinroq bo'lib o'tishi uchun go'zal Xorazm viloyati Tuproqqal'a tumani mana shu Sorimay elining eng bir iste'dodli, kelajagi porloq, ajoyib san'atkor farzandi Botirjon Poliqov siz xizmatingizda bo'lyaptilar. Ularning yonlarida jonli ijrolarda hamroh bo'layotgan sozandalar bilan tanishtirib o'tmasam bo'lmaydi. Mana Xorazm viloyati Hazaras tumanidan tashrif buyurgan ajoyib mohir ustoz sozanda Umid aka xizmatingizda bo'lyaptilar. To'rtko'l tumanidan tashrif buyurgan yosh sozandamiz gitarada Rustamjon ukamiz. Va davramizni chiroyli, mazmunli qilib olib borguvchi suxandon Muzaffar, Ro'za dekor, sahna bezovchi dizayner yigitlarimiz, go'zal raqqosamiz mana Muhabbatxon va davramizni chiroqlarni yorituvchi chiroqlar ustasi Erkinjon Umrbek boshchiligida chiroqchi yigitlarimiz, barcha barcha san'at ahli bilan bugun siz xizmatingizda. Rahmat, Muzaffar aka. Qani, marhamat, sho'x qo'shiqlar bilan davom etamiz.